Xullas bu uy ushbu xonadon bolalikdan menga jonajon. Bunda bordir akam, ukamlar, bunda o'tdi baxtiyor damlar. Sen ularga chindan singil bo'l. Ko'ngli yarim, butun ko'ngil bo'l. Bilmaganing onamdan so'ra. Avvalosi onamga qara. Uyimizning fayzidir shu zot. Shu zot sabab bizlarimiz hayot. O'zi yemay yedirdi bizga, o'zi kiymay kiydirdi bizga. Kam qilmadi hech kimdan sira. Iltimosim onamga qara. Ko'nglini bil, yurak gapin ol. Istasang dugonasi bo'l ol. Dugonasi bo'lib olib, eng zo'r birgalashib, anu xalqi nima deydi, ha, Kosem Sultan seriallarini ko'r. Yangiliklar ayt ber turli xil. Mayli. Mayli, kerak bo'lsa mana birga g'ibat qil. Qizi kabi sochlarin tara. Meni desang, onamga qara. Kamolimizni tilab Kamolimizni tilab tinmay haqqini ola qilardi. Yarim tunlari bildirmay yig'lab, yig'lab olardi. Ko'zlarining qizili ufqda qizil cho'q edi. Ona jonimni xudodan boshqa dardkashi yo'q edi. Mana endi o'ylab qarasam, oq sochiga sababchi men ham. Vaqt kelib g'amlarning yo'li ado bo'lar ekan. Osmondagi yarim oy go'zal bo'lib to'lar ekan. Lekin bu orada farzandini, baxtini, kamolini ko'raman deb onay zor bo'lganicha bo'lar ekan, kuyganicha kuyar ekan. Hech bir ishga urin turma. Bo'lmasinlar ovora. Tejamkorim Sen o'sha yolg'iz onamga qara. Yomon so'zlama hech ham. Keyin anglab olasan. Jonim, umr tez o'tadi deyishadi. Bir aylanib borib, sanam qaynona bo'lasan, kelin olasan. Yaxshingni ham, yomoningni ham keliningdan ko'rasan. Nima desam ekan? Ekkanlaringni ana o'shanda o'rasan. Aytganlarimni qilsang, aytganlarimni qilsang, qo'limda ko'tarib yuraman har dam. Bilib qo'y, qo'limda dedim xolos. Boshimda turar onam. Erkam dedim, erkam dedim, erkamsan, bunga gumon yo'q zarra. Kel, kel, meni erkam bo'lib, erkam onamga qara. Bugundan bu xonadonda ochilgan gul lolasan, qolganini sekin, asta ko'rib, o'rganib olasan. Har uyda kelinlarni baxti oydayin to'lsin. Ilohim, ilohim. Qaynona bilan kelinni zuvolasini bir yerdan olgan bo'lsin.